o'n birinchi trek chox qazigan birovga chox qazigan odam o'zi yiqiladi o'sha chuqurga bo'lmasa boshqasiga bugun bo'lmasa ertaga elchi tun xastalar va so'qqa boshlarni sinash uchun tangri tomonidan yuborilgan elchidir men yig'lasam u uh, ho'ngradi doktor dori yozib berdi allergiyaga qarshi oddiygina dori marmar zinalari yaraqlab turgan aptekaga kirib dori qog'ozni ko'rsatdim oq ah, xalati o'ziga xo'p yarashgan ko'hlikkina qiz muloyim tabassum hady etdi uch ming bir yuz so'm amaki rostini aytsam pulim yetmadi xijolat bo'lib chiqib ketdim buni qarangki baxtimga ko'chaning narigi betida ham apteka bor ekan keyinchalik bir narsani angladim boshqa joyni bilmadimku bizning ko'chada dorixonalar non do'konidan ko'proq ekan hayronman ko'chamizdagilar non o'rniga ham dori chaynaydimi xullas aptekaga kirdim bunisi anchayin oddiy torgina ekan dori qog'ozni uzatdim bir ming to'rt yuz so'm dedi yoshi ulug'roq aptekachi hayron bo'ldim qog'ozda ko'rsatilgan dori shumi shu ovqatdan oldin bittadan ichasiz tashqariga chiqib o'ylanib qoldim bu qanday sinoat bo'ldi erinmasdan ko'chaning berigi betiga o'tdim hatto qadamimni sanab ham ko'rdim rosa ellik ikki qadam chiqdi sertabassum qizdan boyagi dorini ko'rsatishni iltimos qildim qarasam ikkalasi bir xil necha so'm edi dedim o'smoqchilab qiz boyagidan ham mayinroq kulimsiradi uch ming bir yuz so'm allergiyaning dorisimi ha, -ha. bunisichi dedim narigi aptekadan olgan dorini ko'rsatib qizaloq ikkala dorini erinmay solishtirib ko'rdi buyam shu nega bo'lmasa boshqa joyda bir ming to'rt yuz so'm sizlarda uch ming bir yuz so'm bu importniy dori amaki dedi qiz tushuntirib polshadan kelgan bunisichi bu ham polskiy nima boshqalar polskiy dorini eshak aravaga ortib kelganuv sizlar космический korablda keltirganmisizlar ovozim balandlab ketdi shekilli ichkaridan bashang kiyingan yigit chiqdi nima gap akaxon hammasini bir boshdan aytib berdim yigit gapimni diqqat bilan tingladi keyin ovozini pastlatib so'radi qaysi aptekadan oldingiz akaxon xunobim ochdi aytsam nima qilardingiz optoviy olib kelib ikki hissa qimmatiga sotmoqchimisiz gap unda emas aka dedi yigit tushuntirib aptekamiz xususiy dorixona bozor iqtisodi degani shuda narx navo hamma yerda bir xil bo'lsin degan zamonlar o'tib ketdi akaxon hoy baraka topkur dedim yig'lamoqdan beri bo'lib axir bu doriku tilla emasku oltin oltinfurush bir tillani o'n tillaga sotib bir hissa gunohga botsa bir so'mlik dorini ikki so'mga sotgan odam o'n hissa gunohga botadiku tillani boyish uchun oladilar dorini tirik qolish uchun oladiku gunohga botishdan qo'rqmaysizlarmi to'g'risini aytsam yigitchada insof bor ekan odamni qiynamang aka dedi yerga qarab nima qilaylik bizni ham tochkalarimiz bor xarajatimiz bor akaxonlarimiz bor indamay chiqib ketdim kamtarga zavol gulshan go'zal edi gullar turfa xil edi ayniqsa bittasi husni shu qadar o'tkir hidi shu qadar anvoyi ediki gullarning biri unga havas bilan biri hasad bilan qarardi antiqa gul kamtarga kamol degan aqidaga amal qilar boshqalardek o'zini ko'z ko'z qilmas bir chekkada boshini quyib solib turardi kunlarning birida bog'bon gulzor oraladi hamma gullar mana man deb turibdi antiqa gulning esa boshi egik bog'bon uni so'lib qolgan gumon qildiyu sug'urib tashladi gulzor antiqa guldan judo bo'ldi u kamtar edi bog'bon esa nodon edi to'rt toifa boshingda quyosh charaqlab turganida izingdan qolmaydigan do'st shunchaki do'st boshingda quyosh charaqlab turganida izingdan qolmaydigan boshingga bulut kelganida g'oyib bo'ladigan do'st do'st emas boshingda quyosh charaqlab turganida izingdan qolmaydigan boshingga bulut kelganida xiyonat qiladigan do'st dushman boshingda quyosh charaqlab turganida izingdan quvmaydigan boshingga bulut kelganida izingdan qolmaydigan do'st haqiqiy do'st sukut o'zining donoligini ko'rsatish uchun gapiradigan odamdan o'zining nodonligini yashirish uchun sukut saqlaydigan odam aqlliroqdir buyuk voqea men uchun yigirmanchi asrning eng buyuk voqeasi ikkita biri inson qadamining oyga yetgani biri vatanimning mustaqil bo'lgani ikkalasi ham asriy orzular edi tish va til goho o'ttiz ikkita tish bitta tilga sogchilik qilolmaydida bosh baloga qoladi tolxivich hali maktabga bormasdim bahor edi akalarim o'qishda ukam beshikda zerikib ketdim uyimiz ro'parasidagi sambittoldan xivich kesib olib hushtak yasashga tushdim har chand urinmay tol po'stini ajratish qo'limdan kelmadi alam qildi tol xivich bilan yerni savalashga tushdim shuning ustiga savatda zog'ora non ko'tarib oshxonadan onam chiqib keldi nima qilyapsan dedi qo'rqib yerni nega urasan ahmoq qara har urganingda o'l o'l deyapti tashla hovichinni hech baloga tushunmadim tolquvichni baland ko'tarib yerni battar savalay boshladim shunda tolxivichni har urganimda o'l o'l degan sadoni aniq eshitdim tolxivich qo'limdan tushib ketdi ishonmasangiz siz ham tolxivich bilan yerni savalab ko'ring podshoh olam dam olib yotsam ayvon tomondan ikki yashar nevaramning ovozi keldi opajon oh ah beying yo'q dedi ayasi o'zi tiling o'ylib yotibdi shohruhjon adajon adasi ham ko'nmadi o'sha tomondan do'p do'p qadam tovushi eshitildi yotoq eshigi g'iyqillab ochildi bilamanki ota onasidan undirolmagan konfetni mendan so'raydi uxlagan kishi bo'lib ko'zimni yumib oldim pildirab yonimga keldi Dodo Endi men yotaverdim yelkamga turtdi dadajon oh ah. ko'zimni ochmay chuqur chuqur nafas ola boshladim yana turtdi dadajon oh ah, beying! oson qutulish niyatida xurrak tortdim shunda sharaq etib yuzimga tarsaki tushdi ko'zim ochilib ketdi qarasam javdirab turibdi dadajon oh beying ko'tarib bag'rimga bosdim bosh ustiga podshohi olam sizning hukmingiz vojib ota onasining hayhaylashiga qaramay qo'liga bir hovuch konfet tutqazdim kim kuchli ayol kuchlimi erkakmi ayol kuchli xotin kishining makri 40 tuyaga yuk bo'ladi erkak kuchli kuchlimi ayolmi erkak kuchli 40 tuyaning yukini yelkasiga ortib oladida chopqillab ketaveradi ahmoqqa qonun yo'q har qanday donolikning cheki bo'ladi nodonlik esa chegara bilmaydi dunyoda donolardan ko'ra nodonlar ko'pligi shundan bo'lsa kerak ildiz nuqul o'tmishidan noliydigan odam kelajagini barbod qilishi mumkin o'z ildizini inkor qilgan daraxt qurib qoladi o'lchov umr o'lchovi yolg'iz allohga mazmuni esa ko'p jihatdan insonning o'ziga bog'liq bolalik va keksalik bolalikda dunyo kengu kiyim tor keksayganda kiyim kengu dunyo tor odob farzandga oson tutmang otaning yuziga tik qarolmaydi otaga oson tutmang farzandiga dardini aytolmaydi dehqon va muallim dehqon yerga nobop urug' sepsa achchiq hosilini bir o'zi o'ri bo'ladi o'sha yili o'qituvchi bolaning qalbiga nobop urug' sepsa achchiq hosilini butun jamiyat o'ri bo'ladi yigirma yildan keyin muallim moddiy boylik yaratmaydi deydiganlar jamiyatni ichidan portlatuvchi bombadir noumid shayton adolatpeshaligi uchun anu shervon odil deb nom olgan podsho saroy ayonlari bilan safarga chiqibdi qarasa bir joyda munkillab qolgan chol ko'chat o'tqazayotganmish bu nimaning ko'chati deb so'rabdi podsho yong'oqning ko'chati shoxim debdi chol o'zing necha yoshga chiqding so'rabdi podshoh xudo xohlasa shu kuzakda yuz yoshga to'laman debdi chol anu shervon odil kulibdi yuz yoshga chiqibsan ekkan yong'og'ing qachon hosilga kiradiyu qachon mevasidan bahramand bo'lasan shohim debdi chol noumid shayton xudo xohlasa yong'og'imning mevasidan albatta bahramand bo'laman mabodo men bahramand bo'lmasam bola chaqam bahramand bo'lar ba sharti ular ham bahramand bo'lmasa nevara chevaralarim bo'lar boringki ular ham bahramand bo'lmasa shu yo'ldan o'tgan ketganlar bahramand bo'lar noumid shayton shohim noumid shayton cholning gapiga qoyil qolgan podsho qariyaga bir hamyon oltin berishni buyuribdi ko'rdingizmi shohim debdi chol hamyonni qo'yniga solib yong'og'im ekishim bilan hosil berdi bu gap podshoga yanayam ma'qul tushibdi cholga tag'in bir hamyon tilla beribdilar ana shohim debdi chol ikkinchi hamyonni ham olib hammaning daraxti yilda bir marta hosil bersa meniki ikki marta berdi noumid shayton podshoh cholga tag'in bir hamyon tilla da kula kula mulozimlarga buyuribdi ketdik birpas hayollasak bu chol butun xazinani qoqib oladigan ko'rinadi azob erkak uchun so'qqabosh qolish ayol uchun e'tiborsiz qolishdan ortiq azob yo'q tabaqalashuv kambag'alga oson tutmang ro'zg'or tashvishini o'ylab kechalari uyqusi qochib ketadi boyga ham oson tutmang davlatini yanayam ko'paytirishni o'ylab kechalari uyqusi qochib ketadi albatta besh qo'l baravar emas tangri birovning zuvalasini kattaroq birovnikini kichikroq uzishi mumkin qolaversa ota meros ishbilarmonlik g'ayrat omad aqlni ishlatish degan gaplar ham bor ammo bu boylarning hammasi donoyu kambag'allar qatorasiga nodon tanbal nonoq degani emas kambag'allar orasida mehnatdan boshi chiqmaydigan halol ilmli ziyoli ma'naviyati boy insonlar ko'p kambag'al yanayam qashshoqlashib ketaversayu birov holing nima kechdi demasa boy yanayam boyib ketaversada ajoyib kunlarning birida kambag'al qo'shnisining uyini sotib olmoqchiligi buzib tashlab o'rniga kichikroq xususiy гостiница qurish niyati borligini shama qilsa bedil hazratlari ko'p asrlar avval yozgan bayt haqiqatga aylanishi mumkin kisai hech kas kasnadid puri to nakard ixtiyoriy kissaburiy ya'ni hech kim o'z kissasin to'ldira olmas o'z kissasiga toki qo'l solmas bunday paytda kambag'alning xayoliga qo'shni shuncha davlatni kamlik qilgandek endi mening kulbamga ham ko'z olaytiryapti kindik qonim to'kilgan ota maskanimni buzib o'rniga xususiy mehmonxona qurib pul ishlamoqchi degan o'y kelishi tabiiy kambag'alning g'ururi boynikidan kamroq bo'ladi degan odam adashadi bu fikr boshqa savolni yetaklab kelishi ham ehtimoldan uzoq emas shoshma boy qo'shnim shuncha davlatni qayerdan topyapti menga o'xshaganlarning hisobiga emasmi bu mulohazada qanchalik jon bor qanchalik yo'q aytish qiyin ammo savolning o'zi juda qaltis boyga insof kambag'alga to'zim bersin degan gap bejiz aytilmagan astag'firilloh sevgi nima insoniyat paydo bo'ptiki shu savol ustida bosh qotiradi ammo javob topolmaydi agar inson sevgining barcha sir asrorlarini bilganida edi uning modeli qolipini yaratgan bo'lardi sevgi hech qanday qolipga sig'magani uchun ham sirli va abadiydir birovga qolgan kuning vijdonli inson uchun shu mening mushkulimni oson qilarmikin deb birovning ko'ziga termilishdan ortiq azob yo'q vijdonli inson uchun ko'ziga termilib turgan odamning mushkulini oson qilishdan ortiq rohat yo'q muvozanat dunyoda yaxshilar yomonlardan ko'proq bo'lmasa odamlar allaqachon bir birini yeb bitirgan bo'lur edi qonun daryo qirg'og'i ikkita bo'lishi bejiz emas o'ng qirg'oq qulasa ham chap qirg'oq qulasa ham toshqin bo'lib ofat ro'y beradi qonunning qirg'og'i ikkita bo'lishi ham bejizmas biri huquq biri majburiyat huquq degan qirg'oq qulasa inson qulga aylanib ofat ro'y beradi majburiyat degan qirg'oq qulasa yurt talo to'b bo'lib ofat ro'y beradi aql yoshda emas yoshligida aqli raso odam keksayib anaqaroq bo'lib qolishi mü, mumkinmi yo'qmi unisini bilmadimku ammo yoshligida anaqaroq odam keksayganida aqli raso bo'ladi desalar bilmadimov loqaydlik mulla nasriddin ko'cha eshigiga chiqib noz chekib o'tirsa bir odam hovliqib kelibdi afandim ko'cha boshida bir arava kelyapti ichi to'la noz ne'mat sovg'a salom afandi pashsha qo'rigandek qo'l siltabdi menga nima qiziqmisiz debdi o'sha odam hokim to'ra aravadagi noz ne'matlarni sizga yuboribdilar senga nima debdi afandi tag'in qo'l siltab qizig'i shundaki oradan oy o'tib yil o'tib mulla nasriddin safarga chiqibdi begona bir qishloqqa borib qolibdi bu qishloqning nomi telba qishloq bo'lib odamlarning fe'li ham shunga yarasha ekan ikki qo'shni bir biri bilan qaslashib qolsa o'ziga indamas ekanu alamini mehmondan olar ekan afandi notanish xonadonga qo'nib endi bir piyola choy ichgan ekan bittasi vajohat bilan bolta ko'tarib kiribdi mana endi qo'lga tushding debdi mezbonga hozir mehmoningni o'ldiraman afandi hay hay bu qanday bedodlik deb tipirchilab qolgan ekan mezbon yupatibdi qo'rqmang mehmon qo'rqmang siz bemalol o'lavering bu sizni o'ldirsin men uning o'nta mehmonini o'ldiraman menga nima senga nima deydiganlarning manzili telbaqishloq